Assalomu alaykum barchaga aziz yurtdoshlar. Video murojaatim. Iltimos, shu qonuniy chora ko'radigan insonlarga kechagi mudhish shu hodisani ko'rib qoldim. Yosh qizchani hayotiga zomin bo'lgan manyak deymizmi, isqirt deymizmi, hayvon deymizmi? Unaqa insonlarni yashashga haqqi yo'q. Yana ularga 2 yil, 3 yil yoki 15 yil berib, 3 yildan amnistiya olib chiqib kelib yashab yurishga haqqi yo'q unaqa insonlarni. Bizda shunaqa o'shanaqa jinoyat qilganlarni прямо osish kerak deb o'ylayman. Shu bozorlardami, ommaviy odam ko'p joyda bir mashinani kraniga bog'lab osib, bir haftalab osib qo'yish kerak odamlar ko'z o'ngida osib tashlasa o'shanaqalarni yoki otib tashlasa o'shanda manimcha bunaqa narsa bo'lmaydi deb o'ylayman. Yoki mana televizordan polnishi kanallarga aytish kerak, hamma kanallar bitta vaqtda soat 6 dami hamma ko'radi, vest xalq ko'radi, shu xalqni oldida osish kerak deb o'ylayman unaqa isqirtlarni. Manimcha bu nima deydi, kommentariyada ham to'g'ri to'g'ri deganlar juda yam ko'p bo'lsa kerak, bu narsaga qo'shiladiganlar bu narsaga juda yam jiddiy bir qanaqadir bir chora o'ylab topish kerak deb o'ylayman. Esiz shunaqa qiz, lekin anavi gaplar manimcha kerak emas. Ota onalar qizinglar bolalarini o'zlaringa olib borib qaytarib o'zlaringa olib kelinglar degan, ota onalarni davlat ishi bor, boshqa qiladigan ishi bor, bunaqa isqirtlar shunaqa qilmaslik uchun to'plab 7 ta 8 tasini to'plab bo'lmasam kanalga o'sha e'lon qilib bitta kunda hammasini otish kerak yoki